Hey. Mang Nargiz. Nargiz, eh. Eh, güzel kızım, güzel kızım. Mana yerda bitta oila mashinani ochiq tashlab ketibdi, o'g'irlab ketsa ham bilmaydi desamda. Qandaysiz, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Alik. E? E, suyinchisini shoshmang endi, suyinchisini berayin. Anavi tabarruk, menda unday katta pul yo'q, bilasiz-ku. Suyinchisini ber. Suyinchisini keyin berasiz. Ha, yo'q, beraman endi. Men eshik taqillatmayman, bilasizlar. Assalomu alaykum. Kelinlaringizmi aytmaysizlar, men keldik deb, a? Yo'q, kechga kelamiz deb ana keldik. Ha, siz kiyib o'tiribsiz-ku lekin. O'tirdik. Narsani O'tiring. Mana qizlar alamni o'g'li. Ey, yaxshi. Ha, mana choy, quruq choyni ta'mi nima? Sohiba? Quruq choyni ta'mi bu. Bedoniydan. Yo'q, O'zbekistondan kelganda unda. Yo'q, bo'lardi-ku. Damlaganingizda chiqadi. Damlaganingizda chiqadi. Menga tam sezilmadi. Lekin biz icholmadik ertamandan beri. Yo, suvniki ko'k choy damlaysiz, ko'k choylar bor shu yerda. Yaxshi. Chani qizini atlas ko'ylagini chechirib. Ya. Hali undan ham chiroyli ko'ylaklari kelgan. Ochmay o'tiribman. Sepimizdan ne chiqaramiz hali. Syurpriz kiyimlari. Ana shu unaqa podarka madarka yuribman makiyajda. Buchi. Bu ana musurlarmi? Alaykum qo'shnilar. Mana yerda ko'prikni ustida yomon yama bor. Hozir meni ikkinchi balonimni ham teshdi. O'sha yoqdan Assalomu alaykum ahli gruppa kanalga. Yaxshimisizlar? Hozir mana jo'nadik. Kamola, mana Moha qizimiz, mana yangi qizimiz. Yangi oilamiz a'zosi. Yana bittaga ko'payishdik, Xudoga shukr. Mohini so'raganlar, onasi, manakay qizingiz sog' salomat yetib keldi. Xudoga shukr. Kamolani ham onasi, qaynonasi, mana Kamolaxon yaxshi, Xudoga shukr. Yaxshi, ancha yaxshi. O'tdi qiyinchiliklar, Xudoga shukr. Irinaga qaranglar, Irinaga. Bizga Irina o'zku. Yana bitta yangi opa topdi. Asildan telefon shunaqa. Ha, yo'q, uniki Samsung edi. Yo'q, Motorola. Xuddi shunday. Motorolamidi? Ha, u kishiga Bahrom aka sotib beradi. Bepul qoladida bu. Ha, Asilaniki Motorola edi, ha, endi esladim. Shuni aytaman, Motorola bo'lsin, chiroyli telefon. Yoqasiz. Bizda уже ishlamay ketgan, a? Ishlaydi, ana olib Ha, yoshligimizda bo'lardi. Hozir yo'q bo'lib ketdi Motorola. Ishlaydi. Xohlang bir mana bir oydan keyin akkaunt ochasiz deyapman-ku. Xohlang shuni o'zini keep qilib, shu nambaringizni davom ettiraverasiz. 25 dollardan har bir liniyaga ishlatadi, to'laysiz. 50 dollar oyiga. Xohlang yangi telefon oling.